Otajon, menga zudlik bilan uyali telefon kerak. Onangni ami kerak emasmi? Jalab telefon so'raysan, sikkasanmi telefonni? Voy, ortiqcha jalab xarajati onangniki, man pulni supurib kelyapmanmi ko'chadan? Yo'q, tushunmadingiz. Men ham sizlar kabi Uzmacom tarmog'iga ulanmoqchiman. Faqat tejamliroq de facto rejasiga. O jalab nervimni chiqarma, пидарас. Xudo olmayapsan, долбоёб. Соска поска qilasan. Nima istaysan, gapir, jalab. Otajon, agar siz menga qo'ng'iroq qilsangiz, bu men uchun mutlaqo bepul bo'ladi. Boshqa qo'ng'iroqlar uchun esa stipendiyamning o'zi kifoya. Axir ushbu rejada abonent to'lovi yo'q. Undan tashqari birinchi 10 soniya bepul. Onangni ami bepul, qator tolni сниматься qilish bepul, jalab. U bo'pti, jalab, ulanishchi. Kallangga qo'ttag'im. Ulanish esa mutlaqo bepul. Oldindan to'lov qiymati bor yo'g'i 10 dollar. Voy jalab, 10 dollar. Onangni amidan 10 dollar olamanmi? Ko'tingga qo'tog'im oyligim 5000 so'm bo'lsa, basharangizki, пошёл нахуй, yo'q 10 dollar. Onangizki, o'ldiraman.